Nima keldi aeroportga o'zi? Ana Salim Turkiyadan kelyapti, kutib olaylik, xafa bo'lmasin. Ömrüm! Arkadaşlarım! Ben sizleri çok seviyorum. Salim yaxshi keldingmi? Kim? Salim. Ben Selim. O'zbekcha gapir. Bugünden başlab ben ismim Selim. Yürüyle bolalar, qatta mashinalar. Qalay mashina yangi oldim. Çok güzel, çok güzel. Araban hayırlı olsun arkadaş. Ya unaqa Malibuni arava deb tashlama. Bizde So'kinma. so'kinmadim. Bizde mashinani arava dedilar. Uning aravasi bor. Güzel. Ha, Ha, ko'rding, to'g'ri, bizda to'g'ri. Gelikda ham arava dedilar. Dedim ki Memati, Polat Alemdar nerede ne zaman o kitaben bana söyler? Yok. Arkadaşım Arda Güler, Fenerbahçe, Galatasaray, Mehmet Kırmızıgül, Beşikşehir. Men nimaligini umuman tushunmadimmi? Tomda beshik bor, olib tushib qo'yinglar dedi. Zo'r o'rganibsan turkchani. Ömrüm, ömrüm, doğru haydi. Ömrüm, ben seni çok seviyorum.